Yaqinlarim, yaqinlarim, tayyor biznes ishlab turgan mijozlari ham bor. Мочалка lar oyiga pochka pochka pul topasiz. Mana hamma ham o'chirib turibdi, уже sotib olmoqchi ekan. To'xtab, Bitta reklama borda, qilib. Cho'milmaganlar bor, o'shalarga beraman, ber. Mana buni Beeline'larni olginsan. Yaqinlarim, tayyor biznes ekan. Pul zararligidan o'zi sotiladigan biznes emas. To'qqizta stanok ishlab turibdi, нормальный biznes ekan и oyiga zo'r daromad. Xohlasanglar, mana shu yerda ishlatsanglar ham bo'ladi. Yo'lni yoqasida, mijozlari bor, hammasini tushuntirishadi. Yana bir yildan oshiqqa yetadigan сырьё si ham bor. Мочалка lar, yolg'iz siz butun respublika bo'yicha bunaqa biznes qiladigan, bularni ishlab chiqazadigan yo'q. Kimdir Rossiyadan, kimdir Xitoydan olib keladi, arzimagan pulga tushar ekan. Qimmat bahodan mijozlar kelib o'zingizdan оптом mingtalab olib ketishar ekan. Yuringlar, sexni ko'rsatamiz. Kanalga obuna bo'linglar, pastda egasini nomeri. Ketdik. Mana tayyor sex, yonida tikadigan joylari ham bor. To'qqizta stanok ishlab turibdi. Shunaqa мочалка lar, qo'lqoplar, ani idish tovon yuvadigan мочалка lar, har xil narsalar ishlab chiqarsanglar bo'lar ekan. Oyiga ishlab tursanglar, pochkadan ham ko'p daromad qilsanglar bo'lar ekan. Kelasizlar, bir yilgi skladda mana bunaqa сырьё lari turibdi. Tushungan, bilgan biladi nechi pul turishini. Kelsanglar, xohlasanglar, donalab ham sotishar ekan, xohlasanglar, mana hammasini olinglar. Tayyor ishlab turgan biznes, shu yerda o'zida ishlasanglar ham bo'ladi. Variantlarini, oldi berdisini pastda egasini nomeri, gaplashinglar. Toshkent, Yangi Hayotda turibdi, shundoq ishlab turgan joy. Mijozlarini ham hamma bazasini o'rgatish, hammasini qilib berishar ekan. Kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarda ham shunaqa har xil bizneslar bor, yoritib berish kerak. Uchta, to'rtta kanalda, Instagram kanallarda davomiy yoritib turamiz, одноразовый emas. Tepada mani nomerim, stanoklar egasini, biznes egasini nomeri pastda. Pul zararligidan sotilyapti. Ata, yagona sizda bo'ladi bunaqa biznes, hech kim qilmasa. Tayyor biznes shunaqa soqqa ekan, oyiga pochka pochkalab kelib turadi skladini. Mana sklad, заказ ga tikishayotgan ekan. Mabodo sizlar shu biznesni olsanglar, bular bu biznes to'xtatdi, mana shu mijozlar hammasini sizlarga berib yuborishadi. Qanaqa упаковка qilish kerak, qanaqalari ходовой, hammasini ko'rsatib berishadi. Tayyor yurib turgan biznes, yaqinlarim, foydalanib qolinglar. Pastda egasini nomer, aloqaga chiqinglar. Mana bu yerda ham, mana o'sha ishqalasa oqarar ekan degandik. Mana ishqalab o'tiribdi mijozimiz ham. Ishoninglar, sovun surmasdan ham kiringlarni ketqizadi. Qalb kirg'izib ketqizmaydi, lekin tanani kirini точно ketqizadi. Nima deysizlar, tag'in bilmadim. Kanalga obuna bo'linglar. Tayyor biznes, мочалка ishlab chiqarish, arzimagan pulga, bir yilgi сырьё si ham bor, mijozi ham bor. Buni ishlab chiqazgandan keyin qayerqa sotishni o'ylab ham o'tirmaysizlar. Tayyor mijoz, pastani очередь to'ldirib tashalgan hamma yog'i. Mana shunaqa tikadigan moshina, yana to'qqizta stanoklari bor, hammasini sizga berib yuborishadi. Kanalga obuna bo'linglar, davom etinglar. Hozir skladlarni ham, qolganini ham ko'rsatamiz. Ketdik.